Yo'q, haqiqatga ekan. Taksi kerak emasmi? Hammaylar. Qani 1, 2, 3. Men tayyor. Kamina, chaqmoq tezligidagi Sparkman. Ayol va erkaklarni lyubinchik mashinasiman. Hamma hadovoyimni maqtaydi. Hadovoy mashinaman-da. O'zim 1.25 motordaman. Mendan ozgina nozik bir motorli tengdoshlarim ham bor. Motorida parogi bor deyishadi. Endi bilmadim. Ekonom uchunmi, nima uchun bo'lgan? O'zim ixchamman. Parkovkalarda domlarning orasida piyoda yurgandek mazza qilib yuraman. Ba'zi bir mashinalarga o'xshab, ustimizdan keng ko'rinib, ichimiz tor emas, bag'rimiz keng. Matiz akani eshitdim. Olifta degandilar, bo'lsa bo'lgandir vaqtida. Hozir unday emas, bosilganmiz. Spark klublarda, tuninglarda vaqtimiz o'tgan. Lekin hozir uyim-joyim deb qolganmiz. Bagajimga ilgari subwoofer qo'yib yurgan bo'lsam, hozir gaz balon qo'yib yuribman. Oilani boqish kerak. Cobaltni siqib qo'ygan varianti. Orqasi tor deydimi? Kimdirlar mototsikl tablosini qo'yib qo'ygan deb kuladi. Shunaqalarni o'zi ko'pi peshkom yuradi. Spark o'tar qolganlar signal chaladi deganlari shu bo'lsa kerak. Aytgancha, balonlarimni ko'ryapsizmi? Asko Instagram sahifasiga a'zo edim, yutib oldim. Yumshoq, qulay. Balansirovka o'rnatish qo'yish ham tekinga tushgan. Shinalar yo'q bo'lib ketguncha perikkitka xizmati ham bepul ekan.